Assalomu alaykum, hurmatli radio tinglovchi muxlislar. Yana siz bilan havo mavjlari orqali uchrashib turibmiz. Shunday ekan, keling, bugungi ushbu eshittirishimiz orqali Rabbimiz Masih haqida so'z yuritaylik. Chunki u haqida va uning har birimiz uchun qilgan ishlari haqida qanchalik gapirmaylik, baribir ozdir. Sababi Rabbimiz Isoning hojdagi qurbonligi munosabati bilan u gunohkorlar uchun o'libgina qolmay, ularning najot topishi xizmatini to'la-to'kis oxiriga yetkazganini ham tushunish g'oyat muhimdir. Muqaddas kitobning ko'pgina oyatlari bu ajoyib haqiqat haqida guvohlik beradi. Masalan, sen menga topshirgan vazifani men ado etib, yer yuzida seni ulug'ladim, deb yozadi Yuhanna kitobining 17-bobi 4-oyatida. Iso sirkani tatib ko'rgach, amalga oshdi dedi-yu, boshini egib jon berdi. Masih esa gunohkorlar uchun bitta qurbonlik bag'ishlagandan keyin Xudoning o'ng tomonida abadiy o'tirib oldi. Ushbu oyatlarda aytilganlarning barchasini Rabbimiz Masih biz uchun va bizlarning har birimiz najot olishimiz uchun amalga oshirdi. Hurmatli tinglovchi, shunday ekan, u Golgotada amalga oshirgan ishlari haqida bir daqiqa bo'lsa-da o'ylab ko'ring. Masih barchamizning oqlanishimiz uchun bunda ajoyib ishni bajargani sababli gunohkorning bunga biron bir narsani qo'shimcha qilishga hojat yo'qligi endi tushunarli. Jonni samoga qaytishi uchun zarur bo'lgan hamma narsa bajarib bo'lingan. Biz Xudoning inomini iymon bilan qozonmog'imiz kerak. Bajarilgan ishga biz hech narsa qo'sha olmaymiz. Najot topmagan odam Xudodan abadiy hayot inomini olish uchun hech narsa qilishi kerak emasligida quvonchli haqiqat mujassamdir. Bir masihiy o'zining duradgor do'stini Masihni o'zining shaxsiy najotgori deb qabul qilishga undar edi. Najot topish uchun uning o'zi nimadir qilishi kerakligini ta'kidlab, duradgor uning dalillariga unamas edi. Masihni najot ishi bajarib bo'linganini va uni faqat qabul qilish kerakligini tushuntirdi. Biroq uning do'sti buni hech tushunib yetmas edi. Suhbat duradgorning ustaxonasida bo'lib o'tayotgan edi. Do'sti qizil daraxtdan yasalgan ajoyib stol ustidagi ishni endigini tamomlaganini ko'rgan Masihiy uning nuqtai nazarini tushunarli qilib ochib bermoqchi bo'ldi. U arra bilan bolg'ani olib, ustida hozirgina surtilgan lak yaltillab turgan stol oldiga keldi. U bu ish qurollari bilan stolni buzmoqchi bo'lganday harakat qildi. Usta vahimaga tushdi. Stolga tegma deb baqirdi u. Hammasini buzasan. Axir bu tugallangan ish-ku. Ha, do'stim. Rozi bo'ldi Masihiy. Masihning ishi haqida ham xuddi shunday deyish mumkin. U bajarilgan. Agar sen qo'l tegizsang, hammasini buzasan. Allaqachon tugallangan ishga sen hech narsa qo'sha olmaysan. Shunda duradgor hammasini tushundi va shu yerning o'zidayoq Masihni qabul qildi. Ha, hurmatli tinglovchi, Masih har birimizni najot olishimiz uchun barcha ishlarni amalga oshirib bo'ldi. Faqatgina bunga chin yurakdan ishonmoq lozimdir. Aziz tinglovchi, shu yerda sizlar bilan xayrlashar ekanmiz. Kelgusi eshittirishlarimizgacha xayr, sog' salomat bo'linglar deb qolamiz.